kimgadir yoqar lola, kim atirgul shaydosi, menga shu ko'ylak a'lo, ko'ylakini yo'q bahosi nima deding? Ham skromna, ham elegant, ham ruchno vishivkalari bor buningma. Qarang. Ba'zi odamlar ko'zga yaqqol ko'rinish istashmaydi-yu, lekin kiyganda libos ustida chiroyli turishini xohlaydi. Ana shunday insonlarga aynan mana shunday ko'ylaklar mos keladi. Buni har xil ranglari bor. O'rtoqlar mana ochiqroq ranglari bor, to'qroq ranglari bor, chumli siniylari bor. Qisqasi kelsanglar o'zingizni tanlab olaverasizlar. Eng asosiysi tanaga yoqadi va chiroyli turadi. Yumshoqligini aytmaysizmi? Yumshoqligini. Ha, shunday. Yumshoqligini aytmaysizmi? Buni qarang. Meniki umuman boshqacha rang, lekin shunaqangi sifatli, shunaqangi yumshoq taningizda xuddi hech narsa yo'q. Mana, mana bu ranglar ham bor ekan, siz kelganingizdan. Mana, mana shu rang boshqacha rang, mana. Mana buni qarang, cho'ntaklarni qarang, mana qanaqangi chiroyli mana modni narsalar bilan, hattoki cho'ntaklari bor, bemalol pulinglarni, telefoninglarni qo'yib bemalol keta olasiz. Libos galereyaga kelinglar. Rano opa, shunaqangi narxi ham yo'q, bop akam menga yoqdi. Shunaqa.